Iya, to'xtab turgin. Ish. Ha, to'xta, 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 to'xtab tur. Ketdik. Hayda. Ketdik. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing yaronlar, xatm qiling Qur'onlar, Rob devorsin shaytonlar, Ramazon keldi, Ramazon. Briyatim, Ramazon oyi muborak bo'lsin. O'tgan yili Ramazon oyida men kommentariyada hayitli sifatida UC tarqatgandim. Bu safar Telegram kanalimda har kuni saharlik paytida 325 UC dan tarqataman. Undan tashqari iftorlik paytida hayitli tarqatamiz. Eng katta hayitli oilamiz a'zosiga bugun keladigan ultimatni full olib beraman. Zo'rmi? Briyatim, shu videoga like bosing. И do'stingizni отметка qilib ketish esdan chiqmasin. И profilimni biosida Telegram kanalim turibdi. Tez o'tib oling, chunki har kuni saharlik va iftorlik paytida hayitli tarqatiladi. Hammaga omad. Ramazon.